Uh, bu safar siz bilan nobel mukofoti haqida gaplashmoqchi edik unaqamayi kmenn qaytarib berasizlar mana shu ko'rsatuvdan keyin ikkitaga kelishganmiz to'qsoninchi yillarda nobel olgan uchta odamni sanab bera olasizmi o'zbek olimlari qachon nobel oladi degan savol bor tomis edison nobel olmagan mana o'sha telefonni aytdik nobel olmagan deyapmiz lekin ichidagi integral mikrosxemalar uchun nobel berilgan umrimda ikki marta nobel mukofoti olgan uh, odamlar bilan suhbatlashganman nega o'zi uh, sekundlar va atasekundlar kerak priroda ya'ni tabiat yaratgan uh, nima desam ekan cheklovlar borda o'sha eynshteyn uh, nobel olgan fotoelektrik effekt haqida gapiraylik mm -hmm. ata sekund bu yurakni bir marta urishi uchun kerak bo'lgan vaqt nobel <mobili> mukofotini mana mashqkunlari kashf qilingan narsa uchun emas yillar mobaynida tekshirib borilgan qandaydir kashfiyotg uchun berishadi ular o'zi qanaqadir inqirozni kutib o'tiribdida olimlar hmm. ya'ni biza fanni o'zbekistonni sanoatiga bog'lab qo'yyapmizda fundamental fan bu boy davlatlarni o'yinchog'i размер имеет значение deyishadida kvantoviy nuqta bilan hamma universitetda bitta gruppa bor ya'ni fan bizni shunchaki ehtiyojimizdan kelib chiqib bizni ehtiyojimizni qondiradigan eng muhim vositalardan bittasi rustam aka kelganingiz uchun rahmat oldinhan podkastimizda ishtirok etgansiz birinchi sonimizda siz bilan polyatga kelgansizlar o'zi o'zi eng ko'p prosmotr yig'ib ketgan prosmotr sonimiz o'sha bo'lgan bu safar siz bilan nobel mukofoti haqida gaplashmoqchi edik unaqa mayi dokumentimni qaytarib berasizlar mana shu ko'rsatuvdan keyin ikkitaga kelishganmiz pasportimni berasizlar men ketaman man hozir kulib yuoruorisim mumkin savol berayotgan paytimda nobel mukofoti haqida gaplashmoqchi edik demak nobel mukofoti mana agarda omma nobel mukofoti qaysi kashfiyot uchun berilgan kimga berilganligini bilmasa ham ko'pchilik nobel mukofoti bor ekanligini bilishadi va e, fan bo'yicha qandaydir katta kashfiyotlar uchun berilish berilishini bilishadi ya'ni bu e, yaxshi ham bunaqa narsa borki o'zi dunyoda odamlar e, fan bo'yicha qanaqadir katta mukofot borligini bilishadi va agarda mana shu ro'yxatga tushib qolsangiz siz olimlarni orasida rok star bo'lib qolishingizni ham yan, bilishadi ya'ni hech bo'lmasa mana mana shunaqa narsa bor uh, ommaga tarqab ketgan uh, ichiga kirishmasa ham odamlar o'shanga uh, nobel mukofoti o'zi qayerdan paydo bo'lgan uh, şey uh, va nega masalan u avtoritetga ega agarda o'sha yerga bu kim tushib qolsa va hozirgi paytda mana ikki ming yigirma uchinchi yilda kimga nobel mukofotini berishgan nima uchun qanaqa kashfiyot mana shu narsalar haqida gaplashmoqchi edingiz siz zo'r so'z ishlatdingiz rok star degan ну endi man true rok fanati sifatida bu so'z har doim yoqimli mana shu rok star sifatida hamma taniydi deyapsiz to'qsoninchi yillarda nobel olgan uchta odamni sanab bera olasizmi yo'q hamma taniydi bu nobel olganlar nobel olishni o'zi ko'pincha yetarli emas hamma tanishi uchun to'g'ri lekin <tövrallikim>, bu juda muhim mukofot eng asosiy mukofot desa ham bo'ladi bundan yaxshi mukofot qilish qiyin chunki уже kech bo'ldi chunki juda ko'p uh, mashhur uh, fanni idellariga aylangan odamlar aynan nobel mukofotini olgani uchun endi nimaga biza hozir nobel mukofotini gaplashyapmiz desak uh, manga birinchi qachon telefon qildingiz oktabrni uh, boshlarida to'g'rimi mm -hmm. oktyabr boshlarida telefon qilganingizda nobel mukofoti endi berilyapti ya'ni oktyabr oyi bu nobel uh, haftaligi bor bo'lgan oy uh, hisoblanadi ya'ni har yili oktyabr oyining o'sha birinchi haftalarida nobel mukofoti topshiriladi nobel mukofoti o'zi nima u eng taniqli mukofot buni bilasiz buni tarixiga to'xtaladigan bo'lsak nimaga o'zi bunaqa mukofot ta'sis qilishgan va u kimlarga beriladi Uh, har bitta mukofotni kimdir tasdiq qilgan bo'lsa uni o'zini nizomini ishlab chiqadi to'g'rimi nizomida uh, aniq yozilgan bu qanaqa mukofot birinchi o'sha boshida boshlanadi keyin kimlarga beriladi qanaqa отбор protsessi chunki bu kartada tashlab bilmaysizku anavi cчувак manga yoqadi o'shanga berish kerak deb uni o'zini процедураlari bor bu o'sha nobelni nizomida aniq yozilgan demak uh, buni tarixiga boya aytganimdek to'xtaladigan bo'lsak alfred nobel bu ximik o'zi biznesmen birinchi navbatda man uni biznesmen degan bo'lardim chunki ximiyadagi uh, talantidan tashqari u o'zini ixtirolarini joriy qilishni ham amaliy joriy qilishni bilgan odam uh, foydali qazilmalar bilan shug'ullangan bu neft sohasi metallurgiya uh, umuman tog' uh, kon sohasida ishlash bilan birga o'zini uh, ishlab chiqarish jarayonini optimallashtirish uh, uchun juda ko'p o'sha ilmiy kashfiyotlarini uh, joriy qilgan bulardan bittasi dinamit dinamit ha a, nobel alfred nobel haqida gapiryapmiz alfred nobel uh, nimaga man alfred degan so'zni ishlatganimni sal keyinroq gaplashamiz alfred nobelni o'zi aynan dinamit bilan uh, tanilgan keng uh, ilmiy ommaga endi o'lim sotuvchisi deb aytishgan keyin o'sha payt joriy bu mukofotni joriy qilinishini asosiy sababi ham shundaki uh, fransiyani bitta gazetasi uni akasiga nekrolog yozgan paytida o'lgani uh, haqida uh, lyudvig nobel haqida gap ketgandi bular jurnalistlar <laughs> adashish xususiyatiga ega no, olimlarda ham bor bu narsa <coughs> ayblamaymiz jurnalistlarni uh, alfred nobel deb o'ylashganda de, uni dinamit sotuvchisi ya'ni o'lim savdosi bilan shug'ullanadigan odam ya'ni odamlarga o'lim olib keladigan narsani yaratgan va uni ketidan pul qilayotgan odam sifatida o'sha tekstida yozib ketgan bu tekst alfred nobelni qo'liga tushib qolganda xafa bo'lgan ya'ni uni aynan keng jamoatchilik mana shu shuncha qilgan ishini bu o'lim bilan bog'layotganligi ya'ni odamlarga ziyon keltirayotgan narsa bilan bog'lashni xohlamagan va uh, shunda bu mana shu mukofotni ta'sis qilish ya'ni joriy qilish g'oyasini uh, o'sha qo'llay boshlagan ximiya fizika uh, meditsina bundan tashqari yana ikkita yana uchta narsa bor bu iqtisodiyot uh, tinchlik va adabiyot ximiya fizika tushunarli chunki o'zi ximik bo'lgan fizik jarayonlarini ahamiyatini yaxshi tushungan o'shaning uchun fizika ximiya bo'yicha uh, boshida tasis qilgan undan keyin uh, meditsina u uh, sog'liq uh, masalasiga juda jiddiy qaragani uchun sog'liq undan keyin u uh, nafaqat yaxshi olim biznesmen balki yozuvchi mm ham bo'lgan ba'zi bir narsalarni yani yozib turgan endi alfred nobel yozuvchi sifatida biza tanimaymiz uni balki qiymatini uh, adabiyot shunoslar yaxshiroq baholab shuning mm -hmm. uchun adabiyotdan ham joriy qilishgan keyingi o'rindagi uh, o'sha tinchlik bo'yicha joriy qilingani endi ko'p gaplar yuradi man a, nobel shunos emasman o'shaning uchun aniq mana bunaqa bo'lgan deb aytolmayman ko'p gaplar yuradi bu gap matematikani o'rniga kiritishgan deyishadi ну no, sababi ham bor там matematik va ayol o'rtasidagi ishqiy munosabatlar deyishadi matematikani o'zi kiritishmagani eshitganmanki chunki matematika yangi narsa kashf qilmaydi u fundament sifatida ishlatiladi ha har xil miflarni man sizga aytib beryapman qaysi mana shu to'g'ri variant deyilmaydi yoki unga o'sha atrofidagi odamlar xususan sekret darshasi mana shuni ham kiritish kerak degan taklifini bergan ya'ni tinchlikka va o'ttiz martami <c> o'sha sekretarshasi nomzod bo'lgan va ololmagan yo olganmi esimda yo'q olgan manimcha xullas oxirgi ekonomika bo'lsa bu nobel mukofoti emas bundoq o'ylab qarasa nobel tasdiqqiganda bu narsa yo'q edi bu keyinchalik shved banki va bir narsasi bilan bog'liq narsa qo'shimcha kiritilgan nomi uh ham sal boshqacharoq uh aytiladi adashmasam demak fizika ximiya haqida -huh. gapiramiz endi kimga beriladi bu birinchidan ko'pchilik adashtiradi mana sizlar olimlar mana buni yaratib mana buni yaratib nobel o'zbek olimlari qachon nobel oladi degan savol bor palonchi qachon nobel oladi mana bu narsani yaratsa nobel oladi degan narsa bor endi misol qilaman manga mana produserilar quvonch telefon qilganda ertalab esimda yo'q bugun podkast borligi telefonni ko'tardim gaplashdik anaqa qildik yozishdik telegramdan yozishdik telegramga hech qachon nobel bermaydi telefon ishlataman nobel bermaydi android sistemasi manda nobel bermaydi moshinaga o'tirib keldim unga ham masalan ajoyib narsa a nuqtadan b nuqtaga yetib olish uchun undagi har bitta jarayonlar e, butlovchi qismlar ularni birortasiga nobel berilmaydi hozir mana yuzimga tushirib e, turibsizlar chiroq mana shu chiroqni tomis edison nobel olmagan вроде <laughs> birinchi cho'g'lanma lampani kashf qilgan odam insoniyatga yorug'lik bergan odam nobel olmagan endi uh, mana o'sha telefonni aytdik nobel olmagan deyapmiz lekin ichidagi integral mikrosxemalar uchun nobel berilgan mm -hmm. uh, edison olmagan deyapmiz lekin uh, mana shu emissiya hodisalari yorug'likka o'sha yuzadan chiqish shunga o'xshagan yorug'lik ta'siri bilan bo'lgan hodisalar hammasi nobel olgan juda judayam ko'p aytmoqchi bo'lganim hamma kashfiyotlar uh, ixtirolar deylik mana shu joyda ikkalasini ajratishimiz kerak ixtiro kashfiyot ko'pincha nobel boshlang'ich davrida bo bo, bu bizar bir saksoninchi yillarga bir ming to'qqiz yuz birinchi yildan saksoninchi yillargachi qarasak kashfiyotlar uchun berilganda shu joyda biza kashfiyot bilan extironi ajrataylik kashfiyot bu mavjud bo'lgan qonuniyatlar bor mm -hmm. tabiatda aytaylik mana gravitatsiya qonuni bor aytaylik quyosh chiqadi тоесть bizani ta'sirimizsiz bor narsalar mikro olamda qancha jarayonlar ketadi biz o'shani kashf qilamiz ya'ni kuzatamizda a bu qonuniyat shunaqa ekan deymiz biza uni yaratmaymiz ixtiro bo'lsa bevosita yaratishga bog'liq mana mm -hmm. kompyuter mana uh, telefon bor kompyuter noutbukingiz bor mikrofon bor bular yaratilgan narsalar kashfiyotni ishlatib ixtiro qilish ixtiro ha nobelni uh, asosan birinchi o'sha davrini aytadigan bo'lsak bular hammasi kashfiyotlarga berilgan mana xristofer uh, kolumb amerikani kashf mm -hmm. qilgan amerika kolumbsiz ham bor edi shunchaki kashf qildi uni ketidan ost india kompaniyasi uni logistik sxemalarini ishlab chiqdi boshqa narsani ishlab chiqdi u yoqdan har xil metodlarni qo'lladi o'sha yerdan effektiv ravishda o'sha tovar almashishni yo'lga qo'yish uchun bu ixtiroda lekin ıı, masalan qiymati jihatidan biza har doim o'st indiani emas kristofer kolump aytamiz bu yoqda ham xuddi shunaqa ya'ni fundamental tadqiqotlar <laughs> kashfiyotlar <laughs> uchun berilgan umrimda ikki marta nobel mukofoti olgan odamlar <laughs> bilan suhbatlashganman bittasidan intervyu olganmiz bu o'n sakkizinchi yil edi adashmasam turon yigirma to'rt axborot <laughs> agentligida bo'lganimda ishlagan paytimda aziz sanjar <laughs> ximiya bo'yicha nobel mukofoti ikki ming o'n beshinchi yil olgan o'sha inson bilan gaplashganimda bitta gapni endi jamoamiz tashkil qilgan bu narsani basic science deyishadida fundamental fan nobel har doim fundamental fanga bog'liq ya'ni mani yaratgan mani kashfiyotim hech qachon biotexnologiya laboratoriyasidan chiqmasdi bu mikrobiologiya mikrobiologiya laboratoriyasida bunaqa kashfiyot bo'ladi o'shaning uchun mana shu etapni qaraydigan bo'lsak fundamental fan doim o'sha nobelni beriladigan asosiy sohasi bo'lib qolgan fizika ximiya doim shunaqa bo'lib kelgan saksoninchi yillarda bu narsa sal o'zgardi metodga berishni boshladi eksperimental natijalar shunga o'xshagan narsalargada ge juda ko'p metod tomonga o'tildi to'qsoninchi yillargacha davom etib keldi ikki minginchi yil boshlarida yana fundamental fanga qaytildi qaraydigan bo'lsak endi boshqa darajada qaytildiki ikki minginchi yillardagi narsalar oddiy laboratoriyalarda qilib bo'lmaydigan narsalar ko'p bo'lib qoldi buning uchun siz adrion kolladerda ishlashingiz kerak ya'ni bu hatto amerikada ham buni qila qilolmaysiz chunki u boshqa joyda yevropada joylashgan yoki ligo degani bor uh, observatoriya gravitatsion to'lqinlarni registratsiya qila oladigan du, dunyoda bitta bundoq o'ylab qarasangiz ana o'sha joyda ishlashingiz kerak uh, va bu narsa o'tib ketildi hozir yana amaliyroq uh, fundamental fanga man endi tendensiyani gapiryapman просто kuzatuvlar no, spiskani ochib qarasangiz ham shunaqa bo'ladi ya'ni yuzida turgan kashfiyotlarni <coughs> mukofotlab bo'lishgan hozir endi qandaydir kashfiyot qilish uchun yuzida turgan narsani masalan kabinetda o'tirib doskada hisoblab chiqolmaysiz u uchun endi mana shunaqa murakkab laboratoriyalar kerak qolgan kashfiyotlarni qilish ochish uchun hozir endi eksperimental uh, isbot talab qilinadigan narsalar ba'zi narsalar oldindan uh, nazariy jihatdan aytib ketilgan lekin eksperimental isbotlay olishingiz uh, hozir <im> muhimroq -huh. uh, masalan mana mana shu yil ikki ming yigirma uchinchi yilda uh, berilgan uh, atosekundlar fizikasiga bog'liq mukofot uni uh, ham uh, sakson uchinchi sakson yilda kashf qilishgan to'g'rimi saksoninchi yillar saksoninchi yillarda bu saksoninchi uh, yillar emas uh, sal oldinroq boshlangan jarayon uh, nazariy nuqtai nazardan bu oldinroq aytilgan biz uh, molekulalar ichiga uh, nazar solib o'shani ichidagi hodisalar o'rganadigan bo'lsak bizaga fem seunddan uh, balandroq ya'ni uni usti minus o'n besh uh, sekund emas undan ham uh, tezroq yana kam vaqtda ishlay oladigan impulslar kerak generatsiya qila olishimiz kerak degan nazariy takliflar bo'lgan odamlar buni hisob kitob bilan shug'ullangan lekin saksoninchi yillarda birinchi bo'lib o'sha atndl o'sha puls generatsiya qilish shuni tushuntirib ketsak boshida nega o'zi esekundlar va atasekundlar kerak va nimani ko'rish uchun kerak chunki mana masalan fotoapparat orqali tushuntirib berishadi ko'pchilik fotoapparat ham nimadirni birinchi fotoapparat paydo bo'lganda va ko'chani rasmga olganda u ko'cha to'liq edi odamlar moshinalar bor edi lekin surat chiqqanda u bo'sh ko'chadek ko'ringan chunki fotoapparat yorug'likni yig'ib ana shu suratni chiqarib bergunicha odamlar qimirlab ketavergan juda tez qimirlagan Uh -huh. o'zi masalan любой narsani o'rganmoqchi bo'lsangiz birinchi navbatda uni sezishingiz kerakda ixtiyoriy narsani mana suvni mazasini bilamiz desangiz ichib ko'rasiz to'g'rimi ya'ni biza beshta sezgi organimiz orqali informatsiyani miyaga yetkazish kerak demak ko'z bilan ko'rishimiz mumkin hidlashimiz mumkin va eshitishimiz mumkin hokazo endi qarang <coughs> ko'rganimizdagi uh, narsa ko'rish yaxshi o'sha daqiqada bizni miyada qanaqadir informatsiya bo'ladi ni obработка qilamiz lekin Uh, misol keltiraman futbolni stadiondan ko'rib turibsiz gol o'tqazib yubordi jamoangiz xafa uh, bo'ldingiz там siz endi nimani ko'rdingiz uh, darvozabonni qo'pol xatosini ko'rgan bo'lishingiz mumkin yoki markaziy himoyachini xatosini uh, ko'rgan bo'lishingiz mumkin lekin uyga kelib uh, zapisni qarasangiz uh, masalan qanotdagi himoyachilar ham qo'pol xatoga yo'l qo'ygan to'g'rimi mm -hmm. krosni o'tqazib yuborgan bo'lishi mumkin yoki undan ham oldinroqga qarasangiz uh, оп no, xatosi bo'lishi mumkin yoki kimdir markazda oldirib qo'ygan ya'ni uni siz faqat to'liq kartina va xulosani uh, o'sha yozib olingan materialni qayta tahlil qilgan holda ko'ra olasiz ya'ni juda judayam muhim edi bu yoqda fotoapparatlarni ro'li fotoapparatni o'sha to'g'ri aytdingiz uh, <coughs> adashmasam uh, parij london nyu york ko'chalarini rasmlari bor bittasida faqatgina bitta odam turibdi u fonar ushlab turibdi kimdir fanar ushlatib ketgan eki qimirlamagan aha qimirlamagan ikkinchisida oyoq kiyimini tozalagan edi va hokazo man aniq eslolmayman uchta shaharni ilk uh, katta shaharlari rasmlari yaxshi sifatli chiqqan lekin bo'm bo'shda aslida bu shaharlar uh, juda yam ko'p odam bor shaharlar u bo'm bo'sh bo'lishi темболе kunduz kuni uh, imkonsiz asosiy sababi biz uh, uzellarni mana fotoapparat ishlashi haqida ko'rsatuv qilgansiz qanaqa ka qilamiz biz foton jo'natamiz uni informatsiyani qabul qilib обработка qilamiz ya'ni bu yerda zatvorkani ochilish tezligi juda yam ko'p narsalar muhimda qanaqa qo'shimcha informatsiya olmoqchi bo'lsak biza qo'shimcha <coughs> yana вспышка jo'natishimiz mumkin va hokazo ya'ni yaxshiroq kadr olishga harakat qilamiz lekin o'sha eski odamlarni rasmga tushishi ham bor balki esyarsizlar yoshi katta bobolarimizni rasmga tushganda bir e'tibor bersanglar rasmga olaman desangiz shundoq turadi qotib turadida qimilab qolishi mumkin emas yo'q bo'lib qolmaydi размзаный bo'ladi bo'ladia shundoq turishadida rasmga olib bo'lganingizdan keyin ham bir ikki sekund turib berasiz ajoyib jarayon ayniqsa mana bu qishloqni to'ylarida ko'rsangiz fotograf shundoq kelsa hammon shundoq turib beradiku bu dinamikada olish rasmni sifatiga ta'sir qilardi chunki o'sha uzellar hamma narsaga bog'liq o'sha paytdagi texnikani imkoniyati Uh, keyinchalik biza sifrovoyga o'tganimizda man eslayman uh, birinchi telefonlarimda uh, rasmlar bor там bolalar bilan tost aytyapmiz keyin ну uh, no, aytaylik coca colani bundoq urushtirgan hmm, <laughs> paytimiz o'shanda hmm, hmm. qo'l mana bunaqasiga ketganda u yaxshi rasm bachara turibdi qo'l размазанный chunki qo'l qimirlagan bu texnikani cheklangan edi ya'ni, yani biza kartinani to'liq ola olmayapmiz endi qarang uh, biz qanaqa paytda ko'ramiz mayli hozir uh, uni qayd qilishni uh, chetga surib qo'yaylik biz qanaqa ko'ramiz nimalarni ko'ra olamiz o'zimizni ko'rishimiz mumkin bo'lgan narsala ham cheklanganda uh, mana elektromagnit to'lqinini to'liq tol spektrini qarasangiz faqat biza ko'rish uh, diapazonidagina ko'ra olamiz ya'ni bu bo ultraletdan boshlab o'sha uzoq o'rta infra qizilgacha bo'lgan diapazonda ko'ramiz undan uyog'ini ko'rishimiz uchun biza boshqa texnika ishlatishimiz kerak ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi buni sababi siz to'lqin jo'natasizku o'sha to'lqinni uzun, o'zini uzunligi borda agar hmm. obyekt o'sha to'lqinni to'lqin uzunligidan kichkina bo'lsa u sakrab o'tib ketadi ko'rolmaysiz fiksatsiya qilaolmaysiz uning uchun boshqa elektron mikroskopiya va shunga o'xshagan narsalar borda biza endi kichkina obyektlar haqida gapiradigan bo'lsak kichkina obyektlar uchun biza ko'zimiz bilan ko'r olmaymiz elektron uh, mikroskopiya boshqa boshqa texnikaga o'tamizda yani ham yan kichkinalashib ketaveramiz kichkinalashgan sari bu tirranjhalar nafaqat kichkina bular o'ta tezda <laughs> ularni фиксировать qilish uchun ya'ni siz jo'naayotgan signalni o'zini ham tezligi bo'lishi kerak u boyagi uzillari ochilib yopilishi boshqa ko'p narsaga bog'liq ya'ni o'sha tezlikka siz moslashishingiz kerak bu tirrancjalarni ushlayman degan paytingizda bu xuddi boyagiga qaytamiz ya'ni bombosh ko'chalarni ko'rgandekda xuddi yana biza o'sha london parij nyu yorkka o'sha eski rasmlarni ko'ramiz ya'ni u yerda hech nima yo'q yani, u yerdagi odamlar moshinalar o'sha otlar там kim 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 qani ular hayotda bor edi rasmda yo'q xuddi shu narsaga endi biza qaytib kelamiz o'sha payt uchun siz mana shu molekula atom darajasidagi jarayonlarni uh, to'liq ko'rishingiz uchun o'sha impulsi shirinasi uh, uh, shunaqa kichkina bo'lishi kerak ya'ni impuls shunaqa kichik uh, diapazonda anaqa qilishingiz kerak generatsiya qilib turishingiz kerak o'sha вспышкалаrni hosil qilishingiz kerak lekin uh, bu yerda mana femta sekundgacha tushgan buning uchun ham nobel mukofoti bor uh, o'zi <coughs> priroda ya'ni tabiat yaratgan uh, nima desam ekan cheklovlar borda chunki siz jo'natayotgan har bitta to'lqiningizni o'zini uh, to'lqin uzunligi bor o'sha to'lqin uzunligi bilan bu narsa cheklab qo'yilgan mana shu joyida femta sekunddan keyin hamma o'ylagan bo'ldi tamom biza uyog'ini ko'rolmaymiz semta sekund bilan kattaroq molekulalarni ajralishi там qo'shilishi buni ko'rsa bo'ladi bu juda katta yangilik femta sekundlik lazer hozir juda dostupni bizani institutimizda ham bor plazma lazer texnologiyalarida feta sekundi lazer ishlatiladi lekin atto jarayonlar bizga ko'proq informatsiya beradi ko'proq qanaqa ma'noda mavjud bo'lgan teoriyalarni balki qaytadan ko'rib chiqish imkoniyatini ham berishi mumkin nazariy jihatdan hisoblangan ko'p narsa masalan o'sha eynshteyn nobel olgan fotoelektrik effekti mm -hmm. haqida gapiraylik fotoeffektda mana yorug'lik keldi yuzaga u yerdan foton elektronni emissiya qilib chiqaradi ya'ni mm -hmm. biza o'sha nima desam ekan своbодный elektron deymiz ozod elektron paydo bo'ladi bog'lanmagan hech qayerga o'sha elektron qayerdan chiqdi biz endi har doim yuzi haqida gapiramizda yuzadan chiqdimi yoki pastroq energetik uуровенdan chiqdimi u yerdagi jarayonda uh, bo'sh qolgan o'sha g'ovakka boshqa elektron o'tdimi nima bo'lyapti bu faqat nazariy hisoblanadi buni фиксировать qilish e, e, qiyin o'sha narsalarni masalan hozir ato sekund darajasida ko'rish mumkin uning uchun nima qilishgan boshida aytdim juda ko'pchilik odam bu nima edi nazariy jihatdan hisob kitob qilishgan lekin bu eksperimental qilinmaganda saksoninchi yillar endi yani aniq vaqtini eslolmayman saksoninchi yillarda bu anluli fransuz olimasi bitta ish qilgan infra qizil lazer infraqizil lazerni olganda uni femtosekundlik sekundlik infraqizil lazer nodir gaz muhitida haydagan mm -hmm. nodir gaz muhitida o'sha um, undan ham femta sekundni ichidagi e o'sha uh, nima edi to'lqin kelayotganda nodir gazni atomiga uh, ta'sir ko'rsatgan paytda uni elektron obalochkasidagi uh, uh, elektron bor ya'ni yadro bilan bog'langan o'sha elektronni uh, o'zidan o'zi uzu chiqarish qiyin siz gazni gaz, yoki qizdirishingiz kerak yoki uni nima bilandir urishingiz kerak ya'ni energiya sarflashingiz kerak boyagini chiqarish uchun lazer o'sha elektronga ta'sirida elektr maydonini o'zi uh, atom bilan uh, elektron o'rtasidagi elektr maydonni ta'sir ko'rsatib uni uh, uh, deformatsiya qiladida keyin ma'lum bitta vaqtda uni elektron orbitadan chiqaradi ya'ni elektron bu ohe свободный e, elektronga aylandi ya'ni u ozod hech nimaga bog'lanmagan o'sha paytda juda judayam kichkina vaqt ichida chiqadida yana lekin lazerni o'sha elektr maydonini hisobiga lazer nurlanishini elektromagnit maydonini orqaga yana qaytib qaytadi boyagi qosil bo'lgan g'ovakka qaytadi ortiqcha energiyani berib yuborib qaytadi ha chunki chiqqan paytida u katta energiya bilan chiqqanda g'ovakka qaytib tushish masalan juda oson masalan o'rningizdan turishingiz sal qiyin kuch sarflashingiz kerak lekin o'tiraman desangiz o'zingizn shunday tashlaysiz tap etib tushasizda bu paytda uh, u o'zini orqasiga qaytib tushganidan keyin uh, ну то е energiyani farqi bor turish uh, bilan o'tirishnida joyingizdan chiqib <coughs> ketishingiz bor joyingizga qaytishingiz bor o'sha paytdagi ortiqcha energiya bor o'sha uh, yorug'lik sifatida chiqadi o'shani hisoblab olishadi keyin o'sha chiqqan paytda u boyagi buni uh, chiqarish va keyingi kelayotgan uh, pik borku o'shani orasida joylashgan bo'lgani uchun femta sekunddan kichkina bo'lgan uh, nima deydi impuls berishi mumkin bu hozirda man bu sohani uh, juda kuzatib borganim yo'q oxirgi yangiliklarni no uh, taxminan bilaman yuz uh, ato sekundlarda hozir yuz deyishyapti yuz yuz ellik balki o'zi uh, o'zito sekundlarda uh, impuls chiqarish imkoniyatini beradi endi uh, bu juda yaxshi yangilik bo'lgan zo'r metod bu как раз метод ishlab chiqarildi nazariya bor edi metod mana eksperimental man ko'rdim lekin uh, buni qanaqa qilib ishlatamiz şey ya'ni bu ma'lum bitta vaqtda o'sha elektron chiqdi qaytib joyiga tushdi o'sha yerda bitta anaqa вспышка berildi mana shu вспышка lari bizaga ketma ketligi kerak -hmm. ya'ni uni biz instrumentga aylantirishimiz kerak просто tomosha qilish kerak emas u nima desam ekan oshni ko'rish bor yeyish boshqada endi undan keyingisi bu уже keyingi etap uni yaratish kerak kerakt anaqasini цепочка qilish kerak edi undan keyin mana to'qsoninchi yillarda как раз mana shu poyezd yaratildi o'shanda ham bizada to'lqinlarni nakladovat qilishda ya'ni interferensiya bor yoki o'sha padinна bilan chiqqan joyda bu a, bir birini so'ndirishi bor kuchaytirishi bor ya'ni buni kesish kerak bo'lgan paytda вот как раз краус o'sha ish bilan shug'ullangan ya'ni u toza o'sha poyezddan keyin иmennо o'ziga kerak bo'lgan attosekundli pulslarni meyda jamlanmasini qilib uni kак instrument sifatida ishlatishni yani joriy qilgan bu o'sha uchinchi nobel uh, lauati fizika bo'yicha uh, o'zi uh, boshida hozir uh, hamma tushunib olishi uchun at sekund nimaligini tushuntirib borish kerak сразу boshlab ketdik keyin mana mana man, bunaqa man, qilib tushuntirsam uh, to'g'ri bo'ladimi yo'qmi mana uh, koinotda bo'ladigan harakatlar biz uchun yillar mobaynida cho'ziladi va bizaga harakatsizdek ko'rinadi yerda bo'layotgan narsalarni biz sekund daqiqa soat bilan hisoblaymiz va mana shu masshtab ya'ni o'lchanayotgan uh, narsaning miqyosi qanchalik kichiklashib borsa uh, uni kuzatish uchun shuncha kam va tez uh, vaqt kerak bo'ladi ya'ni masalan biza o'zimizni atrofimizda bo'layotgan fizik harakatlarni sekund uh, soatda o'lchasak uh, atomlarni biza uh, harakatini o'lchash uchun atto sekund atomni sekundlarda o'lchashimiz kerak bo'ladi to'g'rimi va haligi gapni aytib o'tmadik masalan bilmaydiganlar bor ato sekund bu agarda solishtiradigan bo'lsak uh, yerni yoshi o'n uch milliard bo'lsa uh, va masalan yurakni urish uchun kerak bo'lgan vaqt ham bor bo'lsa uh, sekund bu bo, yerning yoshi ato sekund bu yurakni bir marta urishi uchun kerak bo'lgan vaqt odamlarni raqamlar bilan qo'rqitmoqchi bo'lsangiz shunchaki mana video chiqqan paytda tagiga yozib qo'ying o'n sakkizta nol там nol vergul o'n sakkizta nol va bir deb yozib qo'ying sekund o'sha ati sekund bo'ladi ha bu то есть ekranni yarmini to'ldiring qoladi eranga да o'sha bir sekund ya'ni bu judayam tez jarayonlarda bu elektronni harakati ya'ni bu yerda ham hali juda ko'p sпоrniy joylar bor masalan nazariya bilan man nazariyotchiemasman bu qanaqa kelishadi bilmadim biz atom e, elektronni kuzatish haqida gapiryapmiz bu e, noaniqlik prinsipiga qanchalik to'g'ri keladi degan savol ham turibdida chunki mm -hmm. biza e, kuzatyotgan paytda unga ta'sir o'tkazamizda mm -hmm. uni asl holatini um, mayli kuzatadigan qurol yo'q edi nazariy jihatdan o'shanda ham aytilgan biz bu aniq kuzatib bo'lmaydi degan endi qurolimiz bor haligi bo'ri aytgan narsada to'g'rimi uh, yo'q uh, noaniqlik no ya'ni qaramayotgan paytimizda uh, yo'q bu bu boshqa narsa bu uh, masalan siz bir narsani kuzatmoqchi bo'lsangiz siz unga uh, foton jo'natasiz yoki o'sha uh -huh. nima bilan kuzatmoqchi uh -huh, bo'lsangiz qanaqa uh -huh. zarra bilan o'sha borib unga ta'sir qilish kerakda va qaytib kelganda informatsiyani siz обработка qilishingiz kerak siz unga jo'natgan paytingizda masalan manga foton otsangiz man uh, katta massiv jismman mm -hmm. manga unaqa ta'sir qilmaydi men joyimda turaman lekin juda judayam kichkina zarraga o'sha fotonni o'lchamlariga nisbatan yaqin bo'lgan zarraga otsangiz u siljitib yuboradi joyidan mm -hmm. bo'ldi tushundim tushundim siz qaytib kelgan o'sha informatsiyada yangi holatini kuzata olmaysiz bu endi shunchaki joylashuv va vaqt noaniqlik prinsipida bu xullas mm -hmm. Mm -hmm. biz hozir instrument olganimizdan keyin buni qanaqa bo'ladi man bilmayman bu nazoryatchilarni ishi balki mm -hmm. <laughs> balki rostdan kuzatuv bo'mas um, o'sha endi kuzatish deganda ham hozir ko'pchilikda noto'g'ri tasavvur qolmasin rasmga olish haqida gapdan boshladik o'zingiz fotoapparatni misol keltirdingiz man davom ettirib ketdim rasm bu londonni ko'chalari parijni ko'chalaridaki mana elektron mana bu narsa emas u shunchaki bitta karta bo'ladi как тепловой karta qayerdir sariq qayerdir qizil qayerdir mm -hmm. umuman boshqa rang ya'ni bitta joyda energetik holatda mana bunaqa energetik holatda bu buyoqda bunaqa energetik holatda keyin hozir biza nobel olgan odamlar bunaqa narsa berdi deymizda lekin boyagi rasmni ko'rgan mutaxassis bo'lmagan odam nima qildinglar deydida просто bu rangni yosh bola bundan bundoq chizib tashlagandek narsada realni kartina shunaqa lekin siz e, mutaxassis o'sha ranglariga qarab aytadi mana bu energetik holat bu bunaqa bu bunaqa deb keyin aytgancha uh, nobel mukofotini uh, buni ham aytib o'tish kerak hali aytguvdingiz uh, mana mashq kunlari kashf qilingan narsa uchun emas uh, yillar mobaynida tekshirib borilgan qandaydir uh, kashfiyot uchun berishadi mana saksoninchi uh, yillarda atosekundlar nazariyasi paydo bo'ldi jarayonlari o'tkazildi ana o'shandan keyin yillar mobaynida mana shu narsa amalga oshirilib yaxshilanib tekshirilib keyin unga nobel mukofotini berishdi shunaqa desak bo'ladi to'g'rimi ko'proq nobel mukofoti fanda yangi soha ochgan odamlarga beriladida aytaylik atosekundlar fizikasi paydo bo'ldi mana shundan keyin ixtiyoriy masalan har bitta nobel olgan odamni qarasangiz qanaqadir maktab yaratganda qanaqadir o'zini ilmiy maktabi bor mm -hmm. uni butun dunyoda o'sha sohada boshqa joyda ilmiy maktablar paydo bo'ladi undan keyin birinchi maktab ochgan odam amaliyotga hech narsa bermasligi mumkin amaliyotga abсолютно hech narsa bermasligi mumkin lekin o'sha narsa biza to'g'ri ma'noda ilmiy haypga aylanadi там odamlarda qiziqish yangi narsa qolganlar shug'ullanishni boshlaydiku mingta boshqa maktab shug'ullansin shu bilan qayerdandir qanaqadir amaliy tadbiqqa chiqadi ya'ni maktab bo'lib yangi soha ochilgani uchun uh, beriladi bu bir yil ikki yilda bo'ladigan narsa emas bir yil ikki yilda siz publikatsiya qilasiz publikatsiya qilgandan keyin o'sha uh, publikatsiyangizni muhokamasi ketadi uh, va hokazo narsalar o'tib ancha vaqt o'tib ketadi u qiziqarli <kızıkarlığı> fazaga kirganini o'ziga bir uch yil to'rt yil ketardi oldin mm hozir -hmm. endi nisbatan tez ketyapti hozir ancha fan гибкий bo'lib qolgan o'shani o'ziga shuncha vaqt ketadi keyin qayerdadir gruppa hosil bo'ladi uni izdoshlari там dissertatsiyalar ilmiy ishlar yangiliklar bular o'zi vaqt oladi ya'ni soha o'zini oqlasa ya'ni mana shu soha rostdan qiziq bugun paydo bo'lib ertaga yopilib ketmaydigan ya'ni o'sha sohada yetarlicha ilmiy uh, kashfiyot ilmiy ishlar qilinsa kashfiyot yoki ixtiro demaylik ilmiy uh, gruppalar dunyo bo'ylab tarqalsa o'sha narsaga ketadigan vaqt mana shu siz mm -hmm. aytayotgan kim mana shu narsani hal qiladi masalan aynan mana shu kashfiyotga a kashfiyotga emas b kashfiyotga mukofotni berish kerak deb hal qilishgandan keyin qanaqa sinovlardan bu kashfiyot o'tadiki hamma keyin rozi bo'ladi ha mana shu mana shunga nomel berilgani bu to'g'ri bo'ldi deb bu narsa ham o'zi ixtiyoriy mukofotni nizomida yozilgan bo'ladi qanaqa berilishi aniq protsеduralar yozilgan bo'ladi bu abstrakt narsalar emas uni aniq ko'rsatib qo'yilgan shved fanlar akademiyasi tomonidan o'sha aтборda tanlab olinadi nomzodlarni kim beradi desak bu universitetlar ilmiy jamoatlar bor masalan har xil bundan tashqari oldin nobel olgan odamlar bor ular taklif qiladi hmm. mana bu muhim kashfiyot mana bunaqa odamni mana bu qilgan ishidan keyin butun dunyoda mana shuncha ilmiy maktab paydo bo'ldi uni shuncha izdoshlari bor yangi soha bu amaliyotga bunaqa yordam berdi bularni hammasiga yozib taklif kiritiladi mana shu hamma taklif yil davomida yig'ilib olib keyin uh, adbor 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 qilib olinadida oxirida qolgan uchta uchtadan ko'p odamga berilmaydi o'shaning uchun buni ham muammosi bor masalan hozir uchta odamga beriladi deyapmizku mana ligo masalasida kepta o'rin olgan va yana ikkita odam olgan vaholanki u yerda juda ko'p odamlar ishlaydi adron collayderda masalan qancha odam ishlaydi bitta kashfiyotni ustida shuncha odam ishlaydi masalan ularni publikatsiyalarini qarasangiz yuztadan ko'p hammuallif bor lekin siz majbursiz uchta odamga berishga yuzta <yye> odamga berolmaysiz yoki aniq bitta ilmiy gruppaga berolmaysiz chunki nizomida uh, aytilgan ya'ni ilmiy gruppaga bersa haqqoniyroq bo'lardi deb o'ylayman masalan aytaylik falon institutga mana shu razrabotka mana shu ixtiro uchun ilmiy yangilik uchun o'sha tomonlama hozir ozgina nima desam ekan несправедливость deydiyu rus tilida o'zbek tilida adolatsizlik bor lekin mana balkonda turganimizda aytdingizku masalan qaysidir olimga shu nobel mukofoti berilsa bu uni shu laboratoriyasiga berilgan deb hisoblanadi deb aytsak bo'ladimi bunaqa e, deb aytsangiz bo'ladi <laughs> e, mana masalan chunki so'radim sizdan o'zbekistonda e, bizda qaysidir olim kelajakda nobel mukofoti olishga loyiqmi yoki qandaydir loyihalar bormi planda rejada paydo bo'lishi mumkinmi deganimda siz Oy. har doim nima desam ekan gapirish qiyin bo'lgan mavzu masalan hamma so'raydi o'zbekistonda nobel mukofoti olgan odam chiqadimi o'zbekistonlik Uz, chiqishi mumkin men bunga ishonaman bu haqiqatga yaqinroq o'zbekistondan bilmadim masalan oddiy misol nobelni chetga solib qo'yaylik ilmiy jurnallar bor yaxshi ilmiy jurnal aytaylik impakt faktori baland bo'lgan mm -hmm. siz hozir uh, zo'r kashfiyot qiling mm -hmm. bugun laboratoriyangizni zo'r kashfiyot qiling mm -hmm. ertaga shuni uh, publikatsiya qilib maqola ko'rinishiga keltiring bu aniq bo'lsin uh, aniq isbotlangan narsa bo'lsin sizni nazaringizda o'shani eng yaxshi jurnalga jo'nating ming mm -hmm. bu haqiqat bo'lsa ham siz rad javobini olasiz uh, agar o'sha jurnalda siz oldin chop etilgan bo'lmasangiz chunki ular qaraydi qayerdan kelayotgan qaysi masalan условный o'zbekistonni birorta universiteti hech kim bilmaydigan qanaqadir instituti bo'lsa jahon hamjamiyatini oldida bular shubha bilan qarashi tabiiy bu просто maqola chop etish haqida gapiryapmiz agar sizda aytaylik o'sha rivojlangan davlatlar qaysidir bitta hamkori o'sha hammualliflari spiskasda bo'lsa va bu falon universitet bilan mashhur universitetlar yoki ilmiy uh, institutlar bilan birga hamkorlikda qilgan bo'lsangiz qabul qiladi lekin to'liq o'zbekistondan sizga shubha bilan qaraydi o'shaning mm -hmm. uchun ko'pincha nobel mukofoti bu uh, davlatlarga va laboratoriyalarga beriladigan narsa mm -hmm. va uni o'zini anaqasi bor masalan fundamental fan o'zbekiston fundamental fan bilan chuqur shug'ullanadigan davlatlar sirasiga ki kirmaydi ming afsuski qachonlardir kirgan bu sovet ittifoqi bu fundamental fanni eng oldida bo'lgan davlatlardan bittasi hisoblangan lekin hozir ayni damda o'zbekiston kirmaydi va bitta narsani aytish kerak butun dunyoda fundamental fanga ajratilayotgan mablag' kamayib boryapti bu mm -hmm. bitta bizni muammoyimiz emas butun dunyoda o'n to'qqizinchi yil mana germaniyada uh, bir delegatsiyani tarkibida de borganimda biz bir nechta institutlarga bordik va biz borgan berlin shahrida uh, anaqa ekologlar protest qilayotgan edi protest o, ha protesti bilan ozgina borib gaplashdim o'tirdim tusоватьсsa qildim <laughs> keyin bu hammasi greta tumbergi bitta nutqidan keyin boshlandi va qiziq bitta narsa shu qizcha haqida ko'pchilikdan so'rab chiqdim olimlardan qaysi institutga bu bioekonomika bo'ladimi yoki bir tabiatni boshqa institutlari undan tashqari fizika institutlaridan ham fizik so'radim bitta narsani aytishganida u biroz skeptik qaraymiz bu qizga lekin u qilayotgan ishi to'g'ri chunki u nimanidir o'zgartirmoqchi резкий o'zgartirmoqchi u yangi вызовga qaytaryapti bizani ya'ni bu narsa fundamental fanga ya'ni chunki bazani o'zgartirmoqchida ozgina inqilob qilmoqchi inqilob qayerda bo'ladi qachonki fundamental jihatdan biz amaliy innovatsion amaliydan pastroqqa tushib fundamental tomonni boshqa joyga burishimiz kerak ya'ni bizaga ko'proq pul kelishni boshlaydi fundamental fanga ya'ni ular o'zi qanaqadir inqirozni kutib o'tiribdida olimlar hmm. butun dunyoda shunaqa bo'lib qolgan kamayib kelyapti bo'li amaliy bole bozorga qaratilgan bugun yaqin kelajakda uzoq istiqbolli emas endi o'rta istiqbolli natija beradigan fanga ko'proq o'sha orientir qaratilyapti o'zbekistonda chiqishi mumkin berilishi kerak edimi deb so'rasangiz man ba'zi maqolalarni bilaman adashmasam bir ming to'qqiz yuz oltmish beshinchi yil yoki oltmish yettimidi uh, nazar yo'ldashevich to'rayev bilan parilis ikkalasi ham rahmatli uh, bitta maqolasi bor парные вадейтвияa model modellashtirish ya'ni gap oltmishinchi yillar mm -hmm. haqida ketyapti modellashtirish mexanizmini to'liq opisать qilgan uh, ya'ni tasvirlagan maqolasi bor mana shunaqa ishlarga nobel bersa bo'ladi a u nima nimadan uh, tashkil topadi bu maqola ya'ni nimani tushuntirib beradi zarralari o'zaro ta'siri borku uni kompyuterda modellashtirish haqida gap ketyaptida o'shani qanaqa qilish o'shani то есь yangi soha bu oltmishinchi hmm. yillarda hamma masalan molekulyarniy dinamika yoki shunga o'xshagan yangi uh, bir narsalar yo'q edi o'sha paytda bular olib chiqishgan o'shani bu yangi soha bu hmm. keyinchalik uh, maktablarga aylanib ketdi aynan bularni ishi maktabga aylandi demayapman bunaqa ishlar ko'p bo'lgan paralelni hmm. uh, lekin mana shunaqa ishlar kerakda <laughs> mana shunaqa ishlar kerak uh, bo'lganda uh, siz buni qayerga ishlatasan degan savol turmasligi kerak yana o'sha um, hamma uchun nima edi rok звездa bo'lgan eynshteynni yigirma birinchi yil fotosintezda olingan uh, foto effekt bo'yicha uh, olgan nobelini bu bir ming to'qqiz yuz o'ninchi yilda qilinganda fotoeffekt asosida birinchi priborlar keng uh, ommaga bu bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yillar где sakson yilyil oralig'idan keyin chiqib boshlagan o'sha ham germaniyada uh, yashillar bundestagga kirganidan keyingina birinchi mingta quyoshli uh, tom loyihasi keyin bu bir millionta quyoshli tomga aylandi ya'ni fotoelektrik panellarni massoviy chiqarishni boshlanganda ko'ringan va hozir mana biza quyosh panellari deymiz туда суда tuda, bu yuz yil oldingi narsada bundoq o'ylab qarasa lekin yuz yildan keyin ommalashdi bu narsa ya'ni fan nega kerak va mana bir birini mukofotlab yurishibdi deyishgan paytda shunaqa qilib tushuntirib berish kerak tushuntirib berish mumkinki hozir qilayotgan qilgan kashfiyotlari yoki hech bo'lmasa o'n yil yigirma yil oldin qilingan kashfiyotlari asosida keyin boshqa maktablar amaliyot qilib rostdan ham omma ishlatadigan qandaydir usullarni ishlab chiqishi mumkin ya'ni hozir ko'rinmaydi lekin keyin ko'rinadi endi mana bunaqa kelib mazgi qilmaslik kerakda mana qilayotgan ishing <laughs> sanoatni qaysi yo'nalishida tadbiq qilinadi degan savol turadi bizada mana palon ish qilmoqchiman sanoatimizni qaysi tarmog'ida bu narsa qo'llaniladi kechirasizlar sanoatimizni qaysi tarmog'i borki u butun dunyoda lokomotiv bugun bir zo'r narsa qilsak u yoqqa borib nima deydi qo'llash mumkin bo'ladi hmm. ya'ni biza fanni o'zbekistonni sanoatiga bog'lab qo'yyapmizda sanoat приcчем dunyodagi eng oldi sanoat emas dunyodagi oldi davlatlar sanoatiga uncha bog'lamaydi и mana siz ah, ilmiy daraja olasiz phd phd qilgan ishingizni qayerdadir qo'llashingiz kerak joriy qilishingiz kerakda uni hujjati bo'lishi kerak falon joyda qo'llanildi <omedical dissolve> degan endi tasavvur qiling siz kvant bizada ha masalan kvant fizikasi bo'yicha dissertatsiya yozdingiz uni qayeqdan nima qilasiz boshqa ilojingiz yo'q sizda hujjat bo'lishi kerak siz borasiz an tog'angizmi amakingizmi qaysidir svarka sehi borda o'sha yerda hujjat qilasiz falon mchjda там svarkada biza kvant kvant qo'lladik hisob kitobida yordam berdi olib kelasiz bo'ldi o'tadi o'sha narsa bu o'zimizni o'zimiz aldab yuribmiz masalan fanda абсолютно hamma narsa bugun qo'llanilishi kerak там тем боле uch yil oldingida tadqiqotni mavzusini mm -hmm. uch yil oldin tasdiqlatdiz uch yildan keyin siz himoya qilyapsizda o'shе qo'llanilgan bo'lishi kerak bundan tashqari отрицательный результат degan narsa borda ya'ni o'xshamadi qildim o'xshamadi keyin bu butun dunyoga jar sochyapsiz mana buni ishni qilmanglar o'xshamas ekan bu parojняк bolalar Uh, maqolalar chiqarasiz qolganlar buni ko'radida bu ham xulosada uh -huh. kimdir o'sha ishni takrorlamaydi boshqa narsa qilmaydi sizni boyagi отрицательный результатz ya'ni o'xshamagan rezulьтатz natijangiz kim uchundir foydali bo'lishi mumkin ya'ni ilmni umumiy uh, bazasiga siz qanaqadir bir foydali ma'lumot kirityapsiz bu ham ilm bizda bu narsa qabul uh, qilinmaydi endi man o'zbekistonda nimaga uh, olimlar chiqadimi degan narsangizga aytyapmanda tushundim biza fanni nimagadir подгонять qilar ekanmiz o'zbekistondan hech qachon chiqmaydi nima chidamasdan hozir va bugun qandaydir kashfiyot qilib ishlatishimiz kerak deb o'ylaymiz shu xato shunda bo'lsa kerak yo'q bu ham kerak bu ham kerak aytmoqchiman mana aynan siz aytgan narsa bo'yicha Uh, mm -hmm. ya'ni fan hozir va bugun nimadir chiqarib bermasa ham kelajakda odamlarni shu ma'lumotni ustida ishlab boshqa yangi qandaydir ixtiro yoki kashfiyot qilishiga yordam uh, beradi va balki odamzodni yangi qanaqadir pog'onaga olib chiqishi mumkin bugun bo'lmasa ham ha man endi amaliyotchiman masalan mani soham boshqada man e, loyihalar olib kelaman e, institutga kelayotgan loyihalarni ustida ishlayman biza o'sha narsani amaliyotga qo'llaymiz qo'llab kelyapmiz bizani texnologiya asosida mahsulot ham chiqyapti va hokazo bizani yo'limiz boshqada hmm. a fundamental fanda pul yo'qda biza pul topishimiz mumkin fundamental fan nima qiladi degan de narsa ajratiladi de. kichik miqdorda bitta o'zbek uh, amaldorini bitta gapi bor edi fundamental fan bu boy davlatlarni o'yinchog'i oh. o'yinchog'i hmm. o'yinchog'i ana shunaqa fikr uh, bergan edi va o'sha narsa munosabatda bundoq o'ylab qarasangiz bu faqat o'zbekistonga tegishli narsa emas bu dunyoda o'zi krizis да tushunarli tushunarli masalan kim savol berishadiku yana koinotni o'rganganimiz bizga nima beradi deb bu bunaqa savol berishganda masalan ha hozir hozirgi paytda odamzod masalan hozirgi payt foydali bo'lishi mumkin bo'lgan narsalarni qilib yurishibdi lekin bu degani uh, naryoda bor narsani o'rganish kerak emas degani emas ya'ni mm -hmm. u yerdan e'tibori e, e, olib tashlash kerak emas to'g'ri uh, mm -hmm. mm -hmm. uh, aytdingiz mana qarang biza hozir atofizika haqida gapirdik atofizikada shunaqa narsaki biza yangi bir yo'nalishga kirdikda u yogda bir qiziqarli narsalar bor ya'ni u yoqdagi hayotni kuzatyapmizda mm -hmm. uh, -hmm. o'shani kichkina super kichkina super tez hayotni kuzatish imkoniyati uni film qilish imkoniyatida biza nozim bilan nozim safariyni bilasiz uh, eski kinolar haqida endi u san'atshunos u maestro shunaqa hisoblaydi <laughs> o'zini uh, tarkovskiy masalasida ko'p gapiradida tarkovskdeydi shunaqa bir epizodlar borki uch to'rt daqiqani sigaret chekib o'tirganini videoga olish yoki moshinani ketayotganini hech kim ko'rmaydi bugun u aktual emas deydi hay deyman endi man shu narsaga qisman rozi bo'lib bir san'atshunos uh, do'stimiz samandar regamberdiyev bilan ancha spor o'ynaganmiz u aytgan u san'at hozirgi tiktok tok san'at emas tiktok nima qisqa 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 ketyop <imple> videolar qisqarib ketyapti ya'ni boyagi prosta sigaret chekib o'tirgan hech qanaqa informatsiya yo'q joyda bular butun bir sujetni tiqishyapti uh -huh. ibratli vaynlar bir daqiqani ichida otalar so'zi там qirq minut mana shunda зажимать qilib qo'ydida biza balki hayot shunaqa tezlashib ketayotgandir endi qarang atto sekundlarda biza atto sekundda та bir yarim soatli videoni bir minutga tushirdik bun ham sujet tiqishyaptiuyoqa atto sekundlarda ham bitta hayot borda bundoq o'ylab qarasangiz agar uni ham video deb qaraydigan bo'lsak bitta elektronni masalan hayoti <laughs> целый hayot ato sekundlarga o'sha uni usti minus o'n sakkiz sekundda bitta filmda <laughs> ha <Nah>, to'g'ri bu ham <laughs> <laughs> qiziq narsa bizlar bu, bu progressni anaqasi belgisi a mana uh, kashfiyot haqida gapiryapmiz inqilobiy degan so'z bor uh, mana uh, kashfiyot bu uh, tabiatda mavjud bir qoidalarni aniqlash ya'ni o'zimizga tushuntirib berishimiz kashfiyot desak bo'ladi a mana inqilobiy degan tushunchani qo'llashadiku bu tushuncha o'zi to'g'rimi va inqilobiy degan narsa fanda qanaqa tushuniladi ya'ni inqilobiy deb nimani deb aytsak bo'ladi fanda chunki tabiatda bor narsani shunchaki o'zimizga aniqlashtiryapmiz Uh, kashfiyot qilib uh, ya'ni uh, tabiat baribir konservativ bo'lib qolyapti o'ziga nisbatan inqilobiy deyishganda bu tushunchani qanaqa qilib tushunsak bo'ladi fanda <coughs> tabiat konservativ yoki progress bo'lolmaydi tabiat bu tabiat u boru unga как masalan tabiat borliqqa umuman farqi yo'q biza u haqida nima deb o'ylaymiz uni konservativ deb qabul qilamizmi uni qanaqa anglaymiz farqi yo'q u mavjud anglash qanaqa ko'rinishda anglash bu bizani muammomiz bu bizani bilimimizga bog'liq muammo endi inqilob bu скорее всего revolyutsiya degan so'z вот mana shu revolyutsiya degan so'z ham o'zi fanni so'zida fandagi bir revolt degan so'zni ya'ni aylanadi deganida gap nima haqida ketayotganini bilsangiz kerak ya'ni birinchi inqilobiy gaplardan bittasi bu yerni o'sha o'zini tutish modeli haqidada ya'ni u quyosh atrofida aylanishi ya'ni revolyutsiya revolyutsiyani o'zi mana shu yerdan kelib chiqqan ya'ni bu shunaqaki uh, inqilob qilganki uh, biz mana shu tipdagi uh, mm. yangiliklarni revolyutsiya deb atayapmizda nafaqat ilmiy yangiliklar keyin bu ijtimoiy hayot siyosiy va hokazolarga uh, ishlatiladigan bo'lgan ko'p judayam ko'p masalan oddiy Uh, darvinni oladigan bo'lsak umuman uh, barcha turlar evolyutsiyaga uchrashshi bu inqilobiy uh, bizani bilimimizga bir inqilobiy qarash mavjud bilimlarga inqilobiy qarash tushunarli undan oldingi va undan keyingi uh, padxodlarni qarasangiz fandagi o'sha yo'nalishda işte. butkul o'zgargan hamma narsa o'sha uh, yangi inqilobiy bilimlar asosida qurilib kelyapti balki uh, ular ham qanaqadir davrga kelib konservativ deb qara условный narsalar juda yam shartli narsalar konservativ okay, yoki bir yangi revolyutsion degan dnkni yaratilishi bor kvant fizikasi masalan klassik fizikani umuman miya portlab ketadigan narsalarda bular juda ko'p inqilobiy narsa fanda ko'p unaqa narsa mm -hmm. fanda har bitta masalan qarash oldingi bilimlarga nisbatan uh, juda yam ko'p sha inqilobiy o'zgarishlar uh, bo'lib turadi uh, ya'ni inqilobiy deb masalan uh... qaysidir holatga yangicha qarashni aytsak bo'ladi yangicha bilimlar nima edi yangicha qarash yangicha bilimlar asosida nazariyalar o'zgarishi biz masalan oddiy o'sha yer atrofida quyosh aylanishi bu mavjud bir bilimlar to'plami edi o'shani atrofida qolgan hamma ta'limotlar qaralardi lekin agar unaqa emas aytaylik quyosh atrofida yer aylanadi desangiz demak bu уже boshqa ta'limot sizdagi mm -hmm. unga bog'liq bo'lgan boshqa bilimlar ham o'zgarishga majbur xuddi shunaqa mana uh, koinotni kengayishi har bitta o'sha revolyutsion inqilobiy uh, kirit inqilobiy qanaqadir yangilik bo'lganda umumiy dominant nazariyaga doim o'zgarish kiritilgan qarashlar o'zgargan yoki qanaqadir корректировкаlar kiritilib kelingan ya'ni bilimlar sistemasi uh, ko'payib boryapti o'zini o'zi boyitib boryapti mm -hmm. inqilobiydan qo'rqadi fan konservativ degan narsaga qo'shilmayman fan konservativ emas agar u konservativ bo'lganda u dogmaga aylanib qolardi yo'q man ham konservativ deganim yo'q <laughs> <No, no, laughs> siz undan um, ham haqoratlis si tabiat konservativ dedingiz <laughs> yeah, noto'g'ri tushundiniz o'ylashingiz <laughs> uh, bo'yicha keyingi yilda hozir siz fikringiz bo'yicha nobel mukofotini fizika bo'yicha olish mumkin bo'lgan qandaydir qanda kashfiyot bormi endi ko'p kashfiyotlar uh, juda ko'p kashfiyotlar bor masalan anchadan beri hamma kutib o'tiribdi kvant kompyuterlari sohasi o'sha kvant mm -hmm. inf informatsiya tashuvchi sifatida boshqa zarralar ishlatilishi yoki og'ir yadrolar uh, bo'yicha masalan har bitta sohada bor har bitta sohada bor buni sohalar juda judayam ko'p endi uni favorit bo'lib turgani voy favorit deb aytish qiyin chunki chunki masalan ato fizikani ham hamma bilardi favorit deb ma e, ma de, hmm. hmm. man faqat kutgan narsam bu yil ximiyadan fizika olgani mana shu man favorit deb ko'p yildan beri aytib ketgandim kvant nuqtalari bular asosida mana kulet televizorlari ham chiqqan тоесть mana shu man favorit deb bilardim fizikadan olishiga ishonardim lekin fizikadan bermadi himiyadan kimyodan berdi fiziklarga keyin aytgancha mana hozir fizika va ximiya bo'yicha nobel mukofoti deb aytyapmiz adabiyot va tinchlik mukofoti ham bor qoidalari bor adashmasam mana uchta sovrindor bo'lishi mumkin dedingiz va undan tashqari bilishimcha kimgadir nobel mukofoti berilsa qaytarib unga berilishi mumkin emas degan qandaydir qoidasi bor masalan там eynshteynga bergan bo'lishsa уже unga berish qonunga e, zid nobel qonunlariga zid deb eshitganman qaysidir pokast shunaqa endi uni boyagi aytganim nizomini qarash kerak nizomida исключения bo'ladi masalan nobel o'lgan odamga посмертный deyishadi berilmaydi deb lekin berilgan holatlari ham bo'lgan istisnolar doimiy uh ravishda -huh. bo'lib turadi masalan bitta sohadan ham fizika ham ximiyadan olgan odamlar bor ikki marta berilish berilmasligi ilmiy maktablar ko'pda nobel mukofoti joriy qilingan paytda dunyo o'zini fundamental fan sohasidagi eng pikiga chiqqan payt edi eng pikida masalan bitta rasm bor ko'rib turibsizku bol maks plank enshteyn dirak hammasi bitta joydada bitta joyda bundoq qaysidir konferensiyada rasmla olgan bu butun dunyoni eng zo'r olimlarini bir joyga bitta davrda yig'ish o'zi judayam manavi bo'lardi ya'ni fundamental fan eng yuqori cho'qqidagi davr edi o'sha payt balki o'shandan kelib chiqqan holda aytgandir kim hmm. bularni har bittasiga nobel bersa ham yuz yil vaqt ketadida hmm. hmm. balki o'shandan kelib chiqqandir hmm. uh -huh. lekin tinchlik mukofotini adashmasam bir necha marta berishadi endi tinchlik да uni uncha shunchaki uh, yangiliklarda o'qib ko'raman bilmayman uni norvegiya uh, qirollik akademiyasi beradi man bilmayman manga masalan bu yil juda ham qiziq bo'ldi kvant nuqtalari olganim kvant nuqtalari bu manga yaqinroq narsa bu kvant ya'ni nano texnologiyalar bular уже o'shani yoritib bersangiz bu bu sohada gapirganda bitta ruschada chiroyli eshitiladi размер имеет значение deyishadida mani bitta tanishim bor germaniyalik professor yoxannis haydtman o'sha shunaqa maqolasini shunaqa nomlagan yani edida mm -hmm. uh, nano kremniy haqida maqola qilgan paytida ikki ming o'ninchi yillarmi chiqi klikbeyt nimaligini bilar ekanlar klikbayt nimaligini biladi o'tgan yili laboratoriyasida uh, bo'ldim doklad qilayotganda aytdimda yoxannisni nimasi menga yoqadi maqolalarini qanaqa nomlashni biladi hamma kuldi biladi qaysi maqola haqida ketayotganini <laughs> <laughs> у man uh -huh. unga uh o'zimni dissertatsiyamda ссылка qilganman chunki mani ham dissertatsiyam kremniy nanazaralarni olish razmer bu yerda nima bilan rol o'ynaydi masalan maссивный narsa bor to'g'rimi katta kremniy bo'lagini oldingiz maydalayapsiz maydalayapsiz maydalaysiz uni xususiyatini o'rganasiz xuddi o'shanaqa to'rtga bo'lasiz o'nga bo'lasiz o'ttizga bo'lasiz yuzga mingga bo'lasiz bo'lib bo'lib ketaversangiz ma'lum bitta joyga kelgan paytda uni xususiyati o'zgaradi Mm -hmm. masalan aytaylik o'sha kremniy misolida keladigan bo'lsak ellik oltmish uh, nanometrga yetgandan keyin unda fotolsensi ko'rinib boshlaydi massivniy mm -hmm. kremniyda ko'rinmaydigan mm holat -hmm. uh, biza mana kremniyni uh, birinchi sintez qilgan paytlarimda plazmada sintez qilganman uh, silan gazini parchalash orqali bu kremniy vodorod birikmasi undan vodorodni ajratib olib kremniyni alohida nano uh, zarra ko'rinishida mm -hmm. ajratib olganmiz uni olgan paytda siz uni ko'chada uzoq ushlab o'rtoqlarizga ko'rsatib yuradigan narsa emas chunki tez oksidlanadi havo bilan kontakt yaxshi emas yonib ham ketishi mumkin o'shaning uchun eng birinchi qilgan narsamiz biza fotoalyuminiy ko'rganmiz ko'rganmi bormi yo'qmi kombinatsiонный ra o'sha raman mikroskopida ko'rganmiz kuzatilyapti demak bu yerda ellik nanometrdan kam zarralar olingan unik kvant xususiyatlari уjе namoyon bo'lyapti keyin uni biza rentgenga Uh, undan keyin o'sha ramon spektri bo'yicha yoki boshqa molekulyar spektrometriya bo'yicha tahlil qilganmiz lekin birinchi o'zini identifikatsiya uh, indikatorlari bor ya'ni ko'p zarralar nano razmerga o'tganda o'zini umuman boshqacha namoyon qiladi mm. masalan aytaylik uh, siz bir o'ziz uyda bo'lganingizda siz zo'r sherxonsiz mm. oynani oldida turib zo'r she'r aytasiz qo'shiq mm -hmm, uh, mm -hmm. aytasiz o'yin uh, raqsga tushib verasiz lekin o'rtoqlaringiz bilan yig'ilganingizda siz boshqacha <laughs> bo'lasiz prosta chapak chalib turasiz to'yda <laughs> siz o'zinizn boshqacha tutasizda metroga tushganingizda boshqacha tutasiz yoki karaokega borsangiz oldingideka rok звездa emassiz agar mm ichmasangiz shunaqa mm -hmm. uh, tomonlari bor ya'ni individualizm va massiv ma, просто solishtirish uchun aytyapmanda massiv bilan boshqacha bu degani bitta atom bilan massivdagi o'zini tutishi ham aynan odamlarnikida mas demoqchi emasman sizda farq qilyaptiku shu narsa atom ha. yani zarralarda ham farq qiladi kichkina razmerga tushirib boraversangiz unda nima deydi elektronlarni o'zini tutishi cheklanib boradi masalan katta bir qasrda yursangiz u xonaga kirasiz bu xonaga kirasiz u yerga borasiz bu yoqqa borasiz va yurgan kartangizni bundoq qarab chiqsangiz oshxonaga условно oshxonani aytaylik oshxona xolodilnikni oldiga e, nisbatan kamroq borgan bo'lasiz agar siz <laughs> bir xonali yoki ikki xonali uyda turganingizda e, ikki xonali uy bo'lsa bekorchilikdan ham хolodilnikni oldiga e, borasiz qaytasiz ya'ni siz o'zingizni kartangizni qarasangiz sizni joyingiz cheklangan уже sizni o'zizni tutishingiz boshqacharoq o'shanda ham xuddi shunaqa massiv narsalarni kichkina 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 qilib boraversa elektronlari o'zini tutish nima edi <laughs> xarakteri o'zgarib boradi demak ma'nosi shunda uh, ya'ni ya'ni yangi effekt olishni boshlaysiz bular nima qilgan uh, yekimov sovet fiziki uh, yakimovni qilgan ishi shisha uh, borku oddiy shisha şişe, rangli shishalar bo'ladi masalan mm -hmm. o'sha mm -hmm. payt sut suv там balki bilmayman pivoni qadoqlashganmi yo'qmi sovet soyuzida balki qadoqlashgandi rangli bo'lgan mm -hmm. uh, ko'k rang uh, jigar mm -hmm. rang bo'lgan uh, oq ok rang shunaqa ranglari bu ranglar shishada eskitdan mana steklodufla oldin qadimiy zamondan shishalarni mundoq yasagan paytida nimalarnidir qo'shishgan o'sha shishaga o'zini qo'shimcha narsalari bor o'shani temperaturasi bilan boshqa parametrlari bilan o'yin qilib eksperimentalni topib olgan bunaqa bunaqa narsa qilsam manda o'sha ko'k chiqadi bunaqa qilsam прозрачный bo'ladi va hokazo endi yekimov o'sha shishani olganda uni ustida eksperiment qilib boshlagan ya'ni uni temperaturasini o'zgartirgan boshqa narsa qilgan va hokazo qilib e, rangini o'zgarishini ko'rganda hmm. keyin o'sha o'zgargan har bitta rangni olib e, rentgen strukturnыy analizni tahlil qilgan u yerda shu narsani aniqlaganki shishani ichidagi e, xlorid med bor e, e, mis xloridi nano zarralarini razmeriga o'lchamiga e, qarab rangi o'zgarganda hmm. masalan normal qanaqadir e, aytaylik man hozir uni maqolasida esman yuz e, ikki yuz nanometr oralig'ida e, mis xloridini rangi qanaqa bo'lsa o'sha o'lchamda ham shunaqa bo'lgan lekin siz kichkinalashtirib boraverasizku ki, kichiklashib boraverganda rangi o'zgarib boshlagan более ko'kimtirroq rang hosil qilgan eng qiziq narsa shundaki e, yekimov buni ko'rganda ha zo'r degan chunki bu narsani hammasini teoriyasi kitoblarda yozilgan edi bu yangi narsa emasdi ya'ni uh, bu rang o'zgarishi uh, um, u chiqarayotgan излучение nurlanish turlicha bo'lishi o'lchamga bog'liqligi oldindan mm -hmm. aytilgan lekin uni mm hech -hmm. kim kuzatmagan edi mm -hmm. yekimov birinchi shu narsani kuzatdi uh, publikatsiya qildi mm -hmm. keyin buni lyui brus uh, bundan bexabar chunki bu rus tilida publikatsiya qilgan u sovet soyuzi edi amerikada uh, amerikada u uh, kolloid ko'rinishida nano zarralarni olgan kvant nuqtalari haqida gap ketyapti uh, nano zarralarni olganda muammo shunda bo'lganki u nimaga ishlatmoqchi bo'lgan u quyosh panellarida quyosh panellari, panellari kremniy asosida qilinganda faqat ko'rinadigan spektrnigina biz ololamiz uni mm -hmm. tokka aylantiramiz mm -hmm. u kengaytirmoqchi bo'lgan mm -hmm. o'sha kengaytirish ma'nosida u nano e, zarralarni sintez qilishni boshlaganda kolloid ko'rinishida erishgan bunga ya'ni eksperimentalni erishgan ikkinchi odam bo'lgan bittasi sovet ittifoqida ikkinchisi amerikada lekin muammo shundaki uni nano zarralari razmerlarini taqsimoti har xil bo'lgan ikki nanometrdan boshlab yuz nanometrgacha oralig'ida вообще kasha haqiqiy bulyon bo'lib ketgan u uni nazorat qila olmagan ya'ni uh, bu yerda qanaqa bo'ladi mana uh, nano zarralar o'sishni boshlaydiku o'stirishingiz o'stirishingiz uh, o'zi bir san'at lekin bu osonroq san'at lekin o'sishdan to'xtash ya'ni nana zarra hosil bo'ldi yonida yana bitta zarra u mundoq keladi aglomeratsiya sodir bo'lishni boshlaydi aglomeratsiya bo'ladi bo'ladi va o'sib ketadi u katta bir nima hosil bo'lishi mumkin o'shani to'xtata olish ham san'atda kerak paytda mana sizga o'n nanometrlik zarra kerakmi o'n nanometr bo'lganda o'shani to'xtata olish instrumenti ham bo'lishi kerak bu narsani keyinchalik uni shogirdi qilgan mit ga o'tib o'zi guruh qilgan paytida bu uchinchi nobel laureati химиa bo'yicha между прочим bu yilgi u o'sha uh, muzlatib uh, temperatura orqali o'sha boshqarishni uh, metodini metodini qilgan ya'ni uh, rastvorni uh, to'yintirish eritmani to'yintirish hozir uh, bu narsa juda keng tarqalgan mana magazinlarga kirsangiz yosh bolalarni hozirgi o'yinchoqlari bor mm -hmm. uh, suvga uh, naborida o'sha uh, ipga o'xshagan narsa bor keyin tuzlar bor Mm -hmm. kolbichka bor uni ichiga suv solasizda boyagini solib qo'yib boyagi ipni tushirsangiz o'shani atrofida kristall o'sadi ha ah, ah, ha ah, ha yosh bolalar uchun qilingan lekin aynan o'sha metod bilan u hmm. nano zarralari bir xil o'lchamdagi nano zarralarni hosil qilishni boshlagan mana shu nano zarralar bugungi kunda juda ko'p sohalarda ishlatiladi keyin bu to'qsoninchi yillarda mana biza hayp deymizku во haqiqiy haypga aylangan kvantoviy nuqta bilan hamma universitetda bitta gruppa bor kvant nuqtalari bilan shug'ullanadigan bu elektronika bo'ladimi вобще o'zi umuman olganda mikrosxemalar sohasi elektronikadan tortib yarim o'tkazgichlar bundan masalan svetodiodlar o'sha organik svetodiodlar bor keyin kulet bor kuletda bilasiz яркийroq chiqadi chunki sizda aniq bir o'lchamga ega bo'lgan zarra o'sha kvant nuqtasi aniq bir uh, nurlanish bera oladi hozir <laughs> uh, rgb borku <laughs> red green blue uh, uh, kichkinasi boshqacha rang kattaroq bo'lsa boshqacha rang o'shai siz prosta o'sh синий svet bilan ko'k rang bilan izluchat qilib o'shani anaqasini olasiz nurlanishini hmm. olib hosil qilasiz <laughs> <laughs> ya'ni bu eng kutilgan yo'nalishlardan bittasi edi demak qisqa qilib xulosa chiqaradigan bo'lsak Uh, bir agarda zarrachani kamaytirsangiz undagi elek aylanadigan elektronlarni soni kamaygani uchun uni xususiyati o'zgar elektronlarni soni kamaymaydi u yoqda elektronlarni o'zini uh, tutishi o'zgaradi yani u uh, o'zini erkin uh, tutishi ho qiyin xona misolida juda ham yaxshi tushuntirdingiz ha o'sha erkinlik darajasi o'zgarib boraversa siz uni cheklab boraversangiz o'zini boshqacha tutadida boshqacha tutadi va ana shu kattaligini shu rivojlanish jarayonini to'xtatishniolgan o'rganib olganligi uchun umuman sintez jarayonini sintez jarayoni nimadan iborat siz mana kichik bir o'sha zarralarni hosil qilib uni o'stirishni boshlaysiz o'stirish va aglomeratsiyani o'stirish hosil qilish aglomeratsiya va aglomeratsiyani to'xtatish mana shu uchta jarayonni boshqara olsangiz siz kerak joyda gacha o'stirasiz o'sha paytda to'xtatasiz hozir juda yam ko'p metodlar chiqib ketgan lekin eng oddiy narsasi kolbada olganda o'sha mm -hmm, narsani mm -hmm. balki shunga ximiyadan bergandir man bilmayman mm -hmm. lekin bu toza fizika ykimo o'zi fizik uni ximiyaga hech qanaqa aloqasi yo'q bu ham ahamiyat bersak bir o'i yil oldin chiqqan oh, ha bu saksoninchi yillar saksoninchi yilar buni nazariyasi o'tgan asr umuman olganda mm -hmm. lekin birinchi bo'lib o'sha uh, kimnidir kallasiga ki kelgan shuni eksperimental ko'rish hozir qiyin bunaqa narsa qilishingiz chunki bu oldindaki emasda qanaqadir bir nima deydi umuman hech kim kutmagan narsa qilishingiz kerak yoki bir слишком крутой лaboratoriya bo'lishi kerak nima deb o'ylaysiz mana endi kelajakda mana shu kashfiyotlarni davom etish uchun laboratoriyalarni murakkablashishi shartmi yoki hozirgi mavjud laboratoriyalar bilan ham Uh, kelajakda qanaqadir mukofotga uh, nima deydi uh, loyiq bo'lgan kashfiyotlar chiqadimi kashfiyotlar o'sha ko'lba bo'lgan paytda ham chiqqanda uh, har doim laboratoriyalar nimani hisobiga murakkablashadi e aytaylik qarang uh, o'sha birinchi yekimov payti bilan hozirgi davrni solishtiraylikda o'sha paytda yekimovdan oldin Uh, yupqa plyonkali uh, nano zarralar nano qatlamlar olish uh, texnik texnikasida boyagi kvant effektlarni kuzatishgan endi o'sha uh, uh, yupqa qatlamlari olish uchun juda judayam katta vakuum vahimali mm -hmm. darajada qiyin metodlar bilan katta qurilmalar bo'lishi kerak edi va bu cheklangan laboratoriyalarda bor edi mm hozir -hmm. masalan bizani institutda shaxsan o'zimizni laboratoriyada atomic layer deposition degan narsa bor ya'ni biza bir atom qatlam uh, qoplama olishimiz mumkin struktura endi mm -hmm. qarang uh, mana raman uh, professor raman hindistonlik olim uh, anaqa kombinatsion sochilish tabiati kombinatsion sochilishi tabiatini o'rgangan hozir raman uh, sp mikroskopi sp sp spektrometri bor ya'ni kombinatsion sochilish orqali biza uh, o'sha uh, olgan namunamizni to'liq tahlil qila olamiz ya'ni o'sha yangilik hozirda bizni laboratoriyaga bir qo'shimcha nima deydi instrument hadya qildida ya'ni har bitta nima deydi ilmiy yangilik bugungi kunda laboratoriya imkoniyatidan kelib chiqqan holda kelajak laboratoriyasini yaxshilashga xizmat qiladi buning uchun masalan yaxshi yaxshi nimadir fundamental kashfiyot qilish uchun kelajak laboratoriyasi kerak emasda kelajak laboratoriyasi mana bu davrdan keyin bo'ladigan narsa lekin ba'zi bir uh, yo'nalishlar bor masalan elementar zarralarni siz mm -hmm. katta adron kollayderda ishlashingiz işte, kerak mm -hmm. yoki uh, fusion energy bo'ladigan bo'lsa ya'ni termoyadro reaksiyalar bo'lsa termoyadro reaktori kerak mm -hmm. yoki gravitatsion to'lqinlar bo'lsa shunaqa katta observatoriya kerak mm -hmm. koinot kuzatish kerak bo'lsa observatoriyangiz o'shani o'ziga loyiq deb bilish kerak ya'ni fundamental fanni o'zi qimmatda sakkiz o'n milliard dollar siz bitta obyekt uchun sarflayapsiz kimdir sarflay oladi kimdir sarflay olmaydi o'shaning uchun mana iter e, loyihasi o'sha fusion energy termoyadro reaksiyasi bu bir oltitami davlat bittalashib qilgan narsa katta adron kollayder xuddi shunaqa bu katta kollaboratsiya boshqa observatoriyalar shunga o'xshagan fundamental yangilikka qaratilgan katta laboratoriyalar ham bu kooperatsiyada qilinadigan hmm, mm -hmm, mm -hmm. narsalar tushunarli uh, katta rahmat rustam aka uh, vaqt ajratganingiz uchun va bu mavzuga shuncha vaqt ajratib man masalan uh, bilasiz podkastimiz nimaga yo'naltirilganini uh, olimlarni oldiga kelib oddiy savol bergani uyaladigan uh, odamlar uchun uh, olimlar hozir o'rganayotgan jarayonlarni oddiy tilda tushuntirib berish har doim oddiy tilda ham o'xshamasa ham baribir harakat qilamiz bilmadim bugun qanaqa o'xshadi oddiy oddiy tild oxirigacha eshitilsa qandaydir xulosaga keladi baribir odam undan tashqari hozir mana podkastimizni oxirida e'lon qilmoqchiman bitta rubrika chiqaramiz yaqinda olimlardan fan nima ekanligini so'rab chiqamiz va har bir olimni javobini bitta videoga yasab keyin bitta alohida video chiqarmoqchimiz o'shanga mana po'lat akadan po'lat akaga bu savolni berdi ular javob berdilar bu blits savol bo'layotgan bo'lyapti unga tayyorlangana ulgurmadingiz lekin baribir ham berib ko'ramiz fan nima degan savolga javob bersangiz buni keyin alohida bitta videoga solib qo'yamiz o'zi bunaqa savollar har doim qiyin bo'ladi nimanidir bir kichik narsani olib bu nima deb so'rash chunki bir xil narsalarni turli endi aniq ta'rifi bo'lgani bilan turli tushunchalar bo'lishi mumkin man uchun shaxsan fan tushunchasi bu insonni eng asosiy ehtiyojlaridan bittasi ya'ni insonni o'zini fitratiga kiritilgan ma'lum bir xususiyatlar bor shulardan bittasi bu bizani o'zimizni qiziquvchanligimiz biz har baloga qiziqamizda проста uyda yotib ham bir narsaga qiziqib qolasiz o'shani javobini bilish ehtiyoji sizda har doim bo'ladi o'sha ehtiyoj qondiradigan uh, narsa bu fan mm -hmm. ya'ni fan bizni shunchaki ehtiyojimizdan kelib chiqib bizni ehtiyojimizni qondiradigan eng uh, muhim vositalardan bittasi bizni fitratimiz bo'lsa bu bo, uh, asosiy xususiyatlarimiz uh, ya'ni fitratimizdagi bor insoniyatga tegishli bo'lgan xususiyatlardan biri bu qiziquvchanlik biz qiziqamiz <gazıkımız>, javob qidiramiz javob olishga harakat qilamiz o'shani ustida izlanamiz biz izlanmasak ham kimdir izlanadi o'shani hech bo'lmasa o'rganishimiz o'qib chiqishimiz yoki hech bo'lmasa podkast ko'rishimiz bu o'sha ehtiyojimiz borligidan dalolat beradi demak biz baribir qanaqadir ma'noda fanga <gazık> qiziqamiz и yana bitta savol olim sifatida mana pop starlar ya'ni mashhur odamlar mediadan odamlar jamiyatga murojaat qilishadi bunaqa narsalar ko'p masalan siz olim sifatida jamiyatga murojaat qiladigan bo'lsangiz nima degan bo'lardingiz endi <laughs> birdaniga bitta so'zda gapirish bitta gapda gapirish qiyin buni oson narsa emas har doim jamiyatga hammani gapiradigan gapi bor bu bo popstarni ham o'zini e, kelib chiqishi o'zini sohasidan kelib chiqib gapiradigan narsasi bor endi man ilm fandan jamiyatga gapiradigan bo'lsam endi o'zimni dunyoqarashim boshqa narsadan kelib chiqib bu qanaqadir bir uzun rech bo'lib ketishi mumkin bo, lekin bitta narsadan bitta narsani murojaat qilgan bo'lardim hammaga bu fikrdan qo'rqmaslik kerak qarshi fikr bizga yoqmaydigan fikrdan qo'rqmaslik kerakda to'g'risi ilm fandan qo'rqmaslik kerak keyin eng asosiy narsa man e, xohlardim jamiyat shuni tushunishini o'zimiz ishongan o'zimiz to'g'ri deb bilgan narsalarni doim so'roq ostiga olishni o'rganishimiz kerak jamiyat e, bugun o'zi dunyo tezlashib ketdi biz hozir bitta narsani ilib olib o'sha narsani mana e, shu aniq to'g'ri deb yursak unga savol berishdan qo'rqsak biz orqada qolib ketamiz dunyo ketaveradi biza qolib ketaveramiz biza o'zimiz o'sha e, ma'lum bir bir paytlar yangi bo'lgan e, nima deydi bilimlar sistemasi yoki tasavvurlarimizni o'zimizni orqamizga olib yuraveramizda o'sha narsani biza upgred qila olamizmi degan savolni berish kerak bu qanchalik to'g'ri zamonga mosmi zamon manga moslashsin degan e, narsa to'g'ri lekin biza ham zamonga moslashishga harakat qilishimiz kerakda bugungi reallik bilan e, yashashni maslahat berardim bugungi reallik shunaqaki bugungi reallik juda yam nima e, edi bizaga yoqmaydigan narsalarni talab qiladi birinchi navbatda o'zimizga ishongan narsaga e, so'roq ostida qarash so'roq ostida qaragandan tashqari biz o'sha narsani javobini qidirishni bilishimiz kerak javobini qidirish bu sizni ilm fanga yetaklaydi ilm fanga kirdingizmi demak siz to'g'ri <laughs> yo'ldasiz biz просто ko'pchilik aytadiki yechim sifatida najot ta'limda deydi najot ilm fanda ilm bilan shug'ullanadik yo'q ilm fanga olib boradigan yo'lni bilishingiz kerak siz ilm deb nimani tushunasiz bu umuman boshqa masala siz ilm fanga olib boradigan birinchi yo'l bu o'sha so'roq ostiga har bitta narsaga kritik munosabatda bo'la olishingiz kerak siz uchun umuman muqaddas narsa bo'lishi emas siz ixtiyoriy muqaddaslashtirilgan narsani hurmatini joyiga qo'ygan holda ba'zida savol ham berib ko'raylik nimaga bunaqa rostdan shunaqami biroz tadqiqot qilib ko'riy va mana shu narsa sizni o'z o'zidan ilmga olib boradi birov ayt birov aytgani ilm bilan shug'ullan najot ilmda bu juda bir банаlniy gaplar eng asosiy narsa shundan boshlanishi kerak zo'r vоshе kayf vapshe zo'r bo'ldi